Hurmatli kanalimiz a'zolari, hozir ajoyib qo'ng'iroqni qaytadan amalga oshirib ko'ramiz. Furqatjonga hali go'shakni olmagandilar, balki endi olib qolarlar. Alo. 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 Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Furqatjon, yaxshimisiz? Rahmat. Sog' omonmisiz? Sizni bezovta qilib qo'ymadimmi? Yo'q, yo'q. Ayni damda biz sizga Yaqinimga tabrik kanalidan qo'ng'iroq qilib bezovta qilyapmiz. Aha. Bugungi tavallud ayyomingiz muborak, 26 yoshni qarshi olishingiz munosabati bilan. Rahmat katta. Avvalambor, umringiz uzoq bo'lsin. Hamisha oilangiz, yaqinlaringiz, sizni sevgan barcha insonlar baxtiga sog' omon yurishingizga tilakdoshmiz. Rahmat. Sizga Furqatjon kim bu orqali ajoyib qo'ng'iroqni amalga oshirishi mumkin? Kimdan tabrik kutasiz? Yo'q, hech. Atamas, atamas. Tabrik uchun katta rahmat sizga. Yo'q, sizga tabrik yo'llagan insonlar bor. Ular tilak izhorlari qoldirgan siz uchun. Ha, kim ekan? Eshitdik bilan? Albatta, siz o'sha taxmin qilib ko'rmaysizmi degan maqsadda sizdan so'radim. Yo'q, yo'q, lekin taxminim yo'q lekin. Taxmin qila olmaysizmi? Yo'q, yo'q, taxmin qilolmayman. Sizga bugun ajoyib qo'ng'iroqni amalga oshirishimizga sababchi bo'layotgan, qolaversa, sizni xonadoningizga g'oyibona tashrifimizga sababchi inson opajoningiz Malikaxon bo'ladilar. Opangiz sizga ajoyib dil izhorlari hamda chiroyli she'rlar qoldirgan. Ushbu tabrikka qo'shiladilar pochchangiz hamda ikkala jajjigina qizalog'ingiz va turmush o'rtog'ingiz ham qo'shilganlar. Dil izhorini o'qib eshittirsam rozimisiz? Mayli, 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 o'qing eshitsa. Avvalambor, qadrli ukajonim, eng ezgu tilaklarimni bugun senga baxshida qilmoqchiman. Sen hamisha menga berib kelayotgan mehring va mehribonchiliklaring uchun sendan bir umrga minnatdorman. Hamisha baxtimizga sog' omon yurishingni, chehrangdan tabassum aslo arimasligini va kunlaring faqat va faqat baxtiyor onlardan iborat bo'lishini chin dildan so'rab qolaman. Sen biz uchun qadrli va aziz insonsan. Shuni yodingdan chiqarmagin. Anqoning urug'i menga qarindosh. Dard to'lib ketganda topilmas sirdosh. Nokasi nomardga hech egmasin bosh, ukamning omadin bergin Xudoyim. Volidam bag'rini ezmaslik uchun otamning teng